Shu pulim yetmayotgandir yo'l kiramga. Shu 5000 so'm bera olmaysizmi, bola? Iloji bo'lsa-da, agar iloji bo'lmasa mayli, shart emas. Iloji bor. Iloji bor. Yo'l kiraga desang, iloji bor. 5000 so'm chiqadimi? Chiqadi mana bu. Qancha bu yoqda? 8000 so'm. Yo'q bo'ladi. Yo'l kiraga Ko'p emasmi? 5000 so'm yetadi menga. Ko'p emas bo'ladi. Ha. Nimaga menga pul beryapsiz? Yaxshilik qilyapsiz. Hozir mana shu bergan pulim ikkita nonga yetmaydi. Bu yo'l kiraga degandan keyin yo'l kira bu odamni izo qiladi. Shopir bir narsa desa, xalqni ichida izo tortib qolishingiz mumkin. Shuning uchun bir ikki so'm beshlisi bilan beryapman. Do'stlar, nihoyat biz u insonni topdik. Qayum bobomiz e'tiboringiz markazida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pensiya yetmaydi, lekin yo'lga chiqib ham ozroq ishlab kelaman deb to'g'risi u. Birovga muhtoj bo'lgandan ko'ra tilamchilik qilgan yaxshi degan fikrga o'zimcha fikr qilganman. Mana shuni olib qo'yasiz hozircha. Xo'p. 500 dollar va hali yana xalqimiz.